Assalomu alaykum, Vanilla Parfum obunachilari. Man bugun sizlarga kompliment набор larini обзор qilib bermoqchiman. To'lishgan opa-singillarimiz uchun kompliment набор dan горячий обертывание. Bu холодный, bunisi горячий. Man hozir sizlarga холодный sini o'zimni qo'limda test qilib ko'rsatib beraman. Buni to'lachagini joylang, ya'ni проблемный zonalaringga olasizlar. Surtaysizlar, mana yaqinroqdan ko'rsataman. Surtib turib, buni yaxshilab yedirib yuborasizlar. Yedirib yuborganinglardan keyin buni стрейчный paketda yaxshilab o'rab chiqasizlar. Buni стрейч lab bo'lganinglardan keyin 10-15 minut kutasizlar va undan keyin стрейч ni olib yuvib tashlasalar bo'laveradi. Strukturasi yozilgan orqasida, bemalol o'qib foydalanishlaring mumkin. Bugungi обзор imiz sizlarga yoqqan bo'lsa, bizni layk va kommentariya bilan qo'llab-quvvatlab tursanglar, biz parfyumeriyalarimiz haqida yana ko'proq обзор qilib chiqaramiz.